Lekin bitta ishing yurishib ketib qolsa, har tomonlama ketadi. 9-etajdan zarikda otasan, tushganda 6 tushaveradi. 100 marta otasan, 100 marta 6 tushadi. Lekin yurmay qolganda, shu qo'lingga olib masjidda shuni qo'ysang ham bir tushaveradi. Bor narsa bu. Erkak kishini omadi shunaqa bo'lar ekanda, shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak deyman-da. Ayniqsa yaxshi pul topadigan odamlar ko'p pulga ishonib olish kerak emas.